Turmush o'rtog'ini ishlash uchun uzoq davlatga kuzatgan ayol farzandlari uchun ham ota, ham ona bo'ladi. Ona bo'lib shirin gapirishga, ota bo'lib tanbih berishga, uy ro'zg'or g'amini o'z yelkasiga olishga mahkum bo'ladi. Kamlik qilgandek uzoqdagi turmush o'rtog'ini issiq sovuq haqida ayol qayg'uradi. U ketgan mamlakat tinch bo'lsa-ku mayli. Notinchliklar bo'layotgan yurtda bo'lsa, dard ustiga chiqqan deyavering. Rossiya Ukraina o'rtasidagi urush oila a'zolari ayni shu mamlakatda bo'lganlarni xavotirga soldi. 21 sentyabr kuni prezident Vladimir Putin mamlakatda qisman harbiy safarbarlik to'g'risidagi farmonni imzolagani, safarbarlik tadbirlariga start berilgandan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda migrantlarni pul evaziga urushga yollash boshlangani haqidagi xabarlar esa migrantlarning oila a'zolarini yana va yana xavotir olishlarga sabab bo'ldi. Shu bilan birga Rossiya prezidenti huzuridagi inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi Kirill Kabanov Rossiya oxirgi 10 yilda fuqarolikka qabul qilingan Markaziy Osiyoliklarni ham harbiy xizmatga jalb qilish uchun takliflar tayyorlanayotganini ma'lum qildi. Unga ko'ra, taklif Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekistondan ko'chib o'tgan fuqarolarga taalluqli bo'ladi va harbiy xizmatdan bosh tortganlarning o'zi oila a'zolari fuqarolikdan chiqariladi. Rossiya Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlarida keltirilishicha, so'nggi 10 yil ichida Rossiya pasportini olgan chet elliklar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar soni yildan-yilga oshmoqda. Birgina 2021 yilning o'zida yangi ruslar soni 12%ga o'sib, 735,4 ming kishini tashkil etgan. Rossiya fuqaroligini olganlarning aksariyati Ukrainada tug'ilganlar. Umumiy 376 ming ukrainalik Rossiya fuqaroligini olgan. Tojikistondan 14,1% yoki 103,7 ming, Qirg'izistondan 2,6% yoki 19,2 ming, Qozog'istondan esa 4,9 ming, O'zbekistondan 4,3% yoki 31,9 ming kishi 2021 yilda Rossiya fuqaroligiga o'tgan. Fuqarolikka ega bo'lganlarning orasida Ozarbayjon, Belarus, Moldova, Armaniston fuqarolari ham bor. Shuningdek, 481 nafar germaniyalik, 388 nafar AQSh, 226 nafar Italiya, 183 nafar Gretsiya va boshqa bir qator mamlakatlar fuqarolari Rossiya pasportiga ega bo'lishgan. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining keltirgan ma'lumotlariga ko'ra, 2022 yil 1 mart holatiga ko'ra, xorijda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan mehnat migrantlarining o'rtacha soni 2,4 million. Yanada aniqroq aytadigan bo'lsak, 2 million 356 954 kishini tashkil etgan. Ularning 568,5 mingi yoki 24,1% xotin-qizlar, 827,1 mingi yoki 35,1% yoshlarni tashkil etadi. Ularning 1,5 millioni Rossiya Federatsiyasida mehnat qiladi. Vatandoshlarimizning 52,7% qurilish, 16,4% savdo va xizmat ko'rsatish, 12,8% sanoat, 10% qishloq xo'jaligi, 8,1% boshqa sohalarda mehnat qilmoqda. Safarbarlik tadbirlariga start berilgandan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda migrantlarni pul evaziga urushga yollash boshlangani haqidagi xabarlar ham tarqaldi. Bu esa yaqinlari Rossiya hududida bo'lgan o'zbekistonliklarni xavotirga tushirib qo'ydi. Qalampir o'z bu ma'lumotlarga oydinlik kiritish uchun Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot kotibi Ortiqxo'ja Norov bilan bog'landi. Norovning aytishicha, 2022 yil boshidan buyon 18 ming fuqaro rasman Rossiyaga mehnat migranti sifatida ketgan. Hozirgacha yoki Rossiya harbiy safarbarlik e'lon qilganidan so'ng o'zbekistonliklar
qaytish istagini bildirib yoki harbiy harakatlarda ishtirok etishga chaqiriq bo'layotganini aytib murojaat qilishmagan. Rossiya hududida bo'lib turgan vatandoshlarimizga eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-moddasi 1-qismiga ko'ra yollanish, ya'ni nizolashayotgan davlatning fuqarosi yoki harbiy xizmatchisi hisoblanmagan yoxud nazorat qilinib turgan nizolashayotgan davlat hududida doimiy yashamaydigan yoki hech qanday davlat tomonidan qurolli kuchlar tarkibida rasmiy topshiriqni bajarish vakolati berilmagan shaxsning moddiy manfaatdorlik yoki boshqa biron shaxsiy manfaatni ko'zlab o'zga davlat hududida yoki uning tarafini olib qurolli to'qnashuvda yoxud harbiy harakatlarda qatnashish uchun yollanish 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Shuningdek, Jinoyat kodeksining 154.1 moddasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining chet davlatlarning harbiy xizmatiga xavfsizlik, politsiya, harbiy adliya organlari yoki shunga o'xshash boshqa organlarga xizmatga kirishi 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan yollanishi esa 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishiga sabab bo'ladi. Ayni paytda Rossiya hududida bo'lib turgan o'zbekistonlik hamyurtlarimizdan qurolli to'qnashuvlarda qatnashmasliklari va oila a'zolari uchun o'zlarini ehtiyot qilishlarini so'rab qolamiz.